Assalomu alaykum aziz ayollar. Bugun o'tgan videoni davom ettiramiz. Ya'ni tuxumdonlar polikistozini davolash haqida gaplashamiz. Tuxumdonlar polikistozini davolashdagi maqsad ayollarni qonidagi erkaklik gormoni miqdorini tushirish, hayz siklini tiklash, ovulyatsiyani tiklash, ayollarni tug'ish xususiyatini tiklash va mana shu sindromni asoratlari bo'lgan qandli diabetni va yurak qon tomir kasalliklarini oldini olish hisoblanadi. Endi davolashni o'zini etaplari bor. Birinchi etapi ozish. Agar ayolda ortiqcha tana massasi bo'lsa, bel qismida, qorin qismida yog' yig'ish holatlari bo'lsa, birinchi etap ozish hisoblanadi. Ozish uchun albatta dieta va to'g'ri tanlangan fizik nagruzka kerak bo'ladi. Dietada juda ham kuchli yog'li ovqatlar, non, pishiriqlar, shirinliklar, mana pirojni, tort, pechyonilar va tez hazm bo'ladigan uglevodlar, mana shular tez hazm bo'ladigan uglevodlarga kiradi va kartoshkani ham miqdorini kamaytirish kerak bo'ladi. Nima mumkin? Hamma mevalar, hamma sabzavotlar, salatlar iloji bo'lsa mayonezga emas, mana oddiy yog'ga qilingan salatlar. Undan tashqari mana krupalar, ya'ni bobovilar, dukkaklilar, mosh, nuxat, loviya yoki mana gerkulesdan qilingan kashala, avsyankali, grechkali kashala, guruchli kashala, bug'doydan qilingan kashala hammasi mumkin sizga. Nonni o'rnini esa suv qochgan nonni yoki suxari qilib yeyishingiz mumkin. Fizik nagruzka deganda mana shu SPKN davolashda fizik nagruzka, ya'ni jismoniy harakatni o'rni juda ham katta hisoblanadi. Bunda qanaqa jismoniy harakat tanlash kerak? Albatta o'tirib shaxmat o'ynash kerak emas. Bunda harakat qilish kerak bo'ladi. Raqs, tushish, yoga, yugurish juda ham foydali. Suzish mumkin. Har xil ertalabki gimnastikalar, fitneslarni bilan shug'ullanish mumkin. Yoki oddiy mana har kun ertalab chiqib, tez-tez yurib, yugurmasdan ham mana yurishni o'zi ham foydasi katta, juda ham. Buning uchun kuniga 1 kilometr kamida 2-3 kilometrlab yurish kerak bo'ladi. Buni natijasida ayolning organizmida biz oldingi videoda aytib o'tgan insulin rezistentimiz kamayadi, yog' to'qimalar ketadi va estrogen gormoni, ya'ni bizga keraksiz bo'lgan estrogen hisoblangan estrogen gormonining miqdori kamayadi. Shuning uchun ham biz ginekologlar aytamizki, SPKN davosi 60-70% hollarda ayolning o'ziga bog'liq deymiz. Agar ayollarda ozishi qiyin bo'lsa, ma'lum bir dori vositalari yordamida biz ozishga yordam beramiz. Bu ozish etapining o'zi 3-6 oy davom etadi. Ayol 6-8 kg tana massasi, ya'ni vez tashashini o'zida hayz sikli tiklanishni boshlaydi, lekin ovulyatsiya tiklanmasligi mumkin. Buning uchun esa biz keyingi etaplarga o'tamiz. Agar ayolda ortiqcha tana massasi bo'lmasa, albatta bu etap, davoni bu etapi tashlab o'tiladi. Davolanishni keyingi etapi insulin rezistentlikni davolash. Bu uchun maxsus dorilar qo'llaniladi. Insulin rezistentlik bor yoki yo'qligini aniqlash uchun men oldingi videolarda aytib o'tdim, buni qanday belgilari bor va qanday analizda topshirish kerakligini. Shunaqa fikrlar borki, aytishadiki, ayol ozg'in bo'lsa ham, semiz bo'lsa ham, unda baribir insulin rezistentlik bor deb hisoblanadi. Tuxumdonlar polikistozida va buni davolash shart hisoblanadi. Buning uchun aytib o'tdim, o'zining dorilari bor. Metformin tarkibi, metformin, glukofaj, asparmin, siafor degan dorilar maxsus dozalarda har bitta ayolni og'irligi, uni klinikasiga qarab har bir ayolga alohida maxsus sxema yoziladi. Bu davolanish ham 6 oy, 9 oygacha davom etadi. Bu etap ham o'sha mana shu yuqoridagi ikkita etapni, ya'ni ozish va insulin rezistentlikni davolashni o'zida ayollar juda ko'p, misol uchun 40-50-60% ayollar o'sha homilador bo'lishlari mumkin. Agar homilador bo'lishmasa, undan keyingi etapga o'tiladi. Keyingi etap antiandrogenlarni foydalanish, antiandrogenlardan, ya'ni ayollarning qonida erkaklik gormonlarini pasaytiradigan dorilar. Bular juda ham keng foydalanadi bu etapda kokladan, ya'ni saqlanadigan, sizga ma'lum bo'lgan saqlanadigan tabletkalardan. Bu yerda birinchi o'rinda Dianin 35, Yarini, Jes, Dimia dorilari ishlatiladi. Bu dorilar o'sha ham hayz siklini tiklaydi, ham yuqorida aytib o'tgan mana bu FSH, LG gormonlarini munosabatini
to'g'irlab ularni miqdorini kamaytiradi, testosteronni miqdorini kamaytiradi ayol organizmida. Bu davo etapi ham kamida 6 oy, 9 oy, ba'zida 12 oygacha cho'zilishi mumkin. Albatta bu har bir ayolni og'irlik darajasiga, klinikasiga, gormonlarni balandlik darajasiga qarab har xil muddatga cho'ziladi davo. Mana shu davolardan keyin ayol mustaqil homilador bo'lishi mumkin. Agar homilador bo'lmasa, keyingi etap, ya'ni ovulyatsiya stimulyatsiya qilishga o'tiladi. Bu sizga tanish bo'lgan o'sha klasilbigit, klafit, klamifin sitratdan foydalanib, ayollarda ovulyatsiya qilish, ya'ni follikulalarni kattalashtirib, yorishga harakat qilinadi. Mana o'zingiz ko'rib turibsizki, SPK'si bor ayollar olib, ming ishlatgani bilan uni foydasi yo'q. Kerak bo'lsa o'sha ovulyatsiya bo'lib follikula yorilgan taqdirda ham homilador bo'lmaslik holatlari kuzatiladi. Buni qo'llash uchun mana shuncha etapdan o'tib kelinadi. Bu shuncha etap bekorga qilinmaydi. Bu etaplar ayolni mana shu klamifin sitrat, ya'ni klasilbigit ishlatishga tayyorlab beradi. Tushundingizmi? Mana shundagina uni effekti yuqori hisoblanadi. Oldinlari yaqin-yaqingacha klasilbigitni bitta ayolni o'zida 6 martadan ko'p ishlatish mumkin emas yoki 3 martadan ko'p ishlatish mumkin emas degan fikrlar bor edi, lekin hozir yangi fikrlar chiqyaptiki, ishlatish mumkin. Lekin albatta hech qachon ayolni o'zicha uyda homila bo'lmayapti deb klasilbigit ishlatish mumkin emas. Bu tuxumdon uchun katta nagruzka hisoblanadi va sizga mumkin emasmi? Siz buni uyda o'tirib o'zingiz baholay olmaysiz, vrachsiz. Endi klasilbigit ishlatishni o'zini shartlari bor, ya'ni 3ta sharti bor. Klasilbigit ishlatishni birinchisi turbalar ochiq bo'lishi kerak ayolda. Chunki siz bu yerda klasilbigit ishlatib follikulalarni nagruzkada stimulyatsiya qilib katalashtiryapsiz, a turba yopiq bo'lsa, buni umuman foydasi yo'q. Bu birinchi sharti. Ikkinchi sharti erkakning spermasini foizi yaxshi bo'lishi kerak. Bu ham tushunarli deb o'ylayman. Keyingi shart esa endometriyada, ya'ni bachadonni ichki qavati, bolani qabul qilib oladigan qavat endometriyada muammolar bo'lmasligi kerak. Ya'ni u yaxshi o'sayotgan bo'lishi kerak. Yupqa bo'lishi kerak emas. U yerda miyomalar, poliplar, har xil kistalar bo'lishi kerak emas. Mana shu 3ta shart bo'lgandan keyingina siz klasilbigit sizda ishlatilishi mumkin. Klasilbigit kichik dozalardan boshlanadi, ya'ni bitta tabletkan tarkibida 50 mg bo'ladi. Hayzni 5-chi kundan 9-chi kunigacha ichiladi 5 kun davomida. Bu doza har bitta ayolga individual, ya'ni har bitta ayolning holatidan kelib chiqib vrach tanlaydi va qat'iy, ya'ni vrachni kontroli ostida bo'lish kerak o'sha ayol. Klasilbigit ichgan vaqtida ma'lum bir kunlarda o'zi qilib boriladi, shu follikula qanday o'sayotganini ko'rib, kerak bo'lsa, agar vrach kerak deb hisoblansa, ma'lum bir razmerga yetgandan keyin follikula endometriy ma'lum bir razmergacha o'sgandan keyin follikulani yorish uchun HG ukolini ma'lum dozalarda qilish mumkin. Buni albatta sizga faqat va faqat vrach yozib beradi. Klasilbigitning effekti bo'ldi yoki bo'lmagani ayolni homilador bo'lishi bilan belgilanmaydi. Unda ovulyatsiya bo'ldi yoki bo'lmaganligi bilan belgilanadi. Chunki sizlardan ham ko'p eshitganman, o'zlaringiz ham bilasizlar, ba'zida klasilbigit ishlatiladi, ovulyatsiya bo'ladi, lekin homiladorlik bo'lmaydi. Nimaga? Chunki klafitni ta'siri uzoq vaqt saqlanadi. O'sha ishlatilgan oyda homila bo'lmasdan keyingi oylarda foydasi bo'lishi ham mumkin. Klasilbigitni maksimum 150 mg'gacha ishlatish kerak deb yozilgan, lekin men maslahat bermayman. 100 mg ishlatdingiz, foydasi bo'lmadi, o'zi boshqa sababini qidirish kerak bo'ladi. Lekin shunaqa holatlar ham borki, 30% ayollar 100% dan 30% ayollar klamifinga, ya'ni klasilbigitga chidamli hisoblanadi, ya'ni ularga klasilbigit ta'sir qilmaydi. Buni o'zining sabablari bor. Bu haqida klasilbigit haqida alohida video tayyorlaganimda aytib o'taman. Klamifin ta'sir qilmagan holatlarda undan keyingi etap, ya'ni gonadotropinlar bilan stimulyatsiya qiladi. Bu dorilar juda ham qimmat turadi va qat'iy vrach kontroli ostida qilish kerak bo'ladi. Shunaqa gonadotropinlar chiqqanki, ular SPK'da juda ham foydasi yaxshi hisoblanadi. Buni albatta men sizlarga bu yerda nomini aytmayman. Buni sizga faqat vrach yozadi va aytganimdek, u klasilbigitga o'xshab arzon, hammaga dastupni emas, anchagina qimmat, topish ham qiyin bo'lishi mumkin.
yuqoridagi davolar yordam bermaganda ayolda laparoskopiya operatsiyasi o'tkaziladi. Umuman laparoskopiyani tuxumdonlar polikistozida yo umuman bepushtlikda prosta shunchaki tashxis qo'yish uchun ham ishlatish mumkin. Hamma ginekologlarni o'zini nima desam ekan, strategiyasi bor yoki hamma mamlakatlarni o'zini strategiyasi bor. Kimlardir o'sha boshidan tuxum laparoskopiya qilib, ham bepushtlikka tashxis qo'yish uchun ham davolash uchun ishlatilishi mumkin. Bizda esa oldin mana bu konservativ, ya'ni operatsiyasi davolash yo'llari ishlatildi. Undan keyin agar foydasi bo'lmasa, laparoskopiya qilish tavsiya qilinadi. Laparoskopiya qilganda o'sha ham diagnostika qilinadi, ya'ni homilador bo'lmaslikka boshqa sabablar yo'qmi ekan ko'riladi. O'sha qalinlashib ketgan tuxumdonni posti yorilib, o'sha yerdan follikulani chiqishi osonlashtiriladi. Bu laparoskopiya bilan davolash hisoblanadi. Laparoskopiya qilingandan keyin birdaniga operatsiyadan keyin homilador bo'lib ketishni kutmang. Operatsiyadan keyin 6-12 oy davomida homila bo'lishi kutiladi. Agar mana shu vaqt davomida ham ayolda homila bo'lmasa, undan keyingina ayolga eko, ya'ni sun'iy yo'l bilan urug'lantirish, ekstrakorporalni urug'lantirish tavsiya qilinadi. Agar ayollarda SPKM bor, tuxumdonlar polikistozi bor, belgilari, hamma belgilari laboratoriya qilib tekshirganda ham tasdiqlandi, lekin ayolning o'zi bollari yetarli yoki homiladorlikni rejalashtirmayapti, bunda nima qilish kerak? Bunda ayollarga kokla beriladi, ya'ni o'sha Diane 35, Yarine brontasi tanlanadi va ayolda mana shu polikistozni asoratlari bo'lgan qandli diabet, yurak qon tomir kasalliklarini oldini olishga harakat qilinadi. SPKYni, ya'ni tuxumdonlar polikistozini o'ziga xos tomonlarini aytib o'tmoqchiman. Birinchi o'ziga xos tomoni bu davolanish 60-70% ayollarga bog'liq. Bu haqda men yuqorida ham aytib o'tdim. Undan keyin yana bir xursand qiladigan tomoni borki, bilasiz, ayollarda follikulyar zapas, avarial zapas degan narsa bo'ladi. Buni aniqlash uchun antimullerviy gormonga qon topshiriladi yoki o'zi yordamida aniqlash mumkin. Aynan mana shu sindromda tuxumdonlar polikistozida ayollarda avarial zapas katta bo'ladi. Antimullerviy gormon normadan ham baland chiqadi. Bu degani sizda homilador bo'lish, tug'ish imkoniyati juda ham keng, faqatgina davolanishingiz kerak hisoblanadi. Keyingi o'ziga xos tomoni, agar sizda bu sindrom bo'lsa yo, lekin siz homiladorlikni rejalashtirmayotgan bo'lsangiz ham, yuqorida aytib o'tdim, qandli diabetni, yurak qon tomir kasalliklarini oldini olish uchun davolanishingiz kerak va juda ham ehtiyot bo'lish kerakki, tuxumdonlar polikistozi bo'lgan ayollarda bu sindrom bo'lmagan ayollarga nisbatan rak endometri, ya'ni pachadon raki ko'p uchraydi. Shuning uchun ham siz bu kasallikni, meni bolam bor-ku, ovulyatsiya bo'lmasa bo'lmabdi, hayzim kelmasa kelmabdi, davolanishim shart emas deyishingiz kerak emas. Siz albatta mana shu yomon oqibatlarni oldini olish uchun davolanishingiz shart hisoblanadi. Yana siz juda ham ko'p so'raysiz, SMS'larda ham, savollarda ham multifollikulyar tuxumdon haqida ma'lumot bering deb. Multifollikulyar tuxumdonni ko'pincha tuxumdonlar polikistozi bilan adashtirishadi, lekin bu ikkalasi ikki xil narsa. Hozir faqat shuni aytishim mumkinki, multifollikulyar tuxumdon normada sog'lom ayolda ham bo'lishi mumkin, lekin tuxumdonlar polikistozi sog'lom ayollarda bo'lmaydi. Biz multifollikulyar tuxumdon haqida alohida video qilib, siz azizlarimizga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Demak, bugungi videoda aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Hech qachon o'zingizni o'zingiz davolash bilan shug'ullanmang. Mana o'zingiz agar videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, ko'rib turibsiz, bitta tuxumdonlar polikistozini davolash qancha o'zini etaplari bor, qancha uzoq vaqt olishi mumkin. Bu yo'lda adashib qolmaslik juda ham muhim. Vrachlarga ishoning, o'zingizga kerakli vrachni toping va hammangizga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.